Do'stlar, bugun sizlarga mana foydali bo'lgan videolardan yana bittasi. Endi bular narxini sekin tanishtirib boramiz. Xo'p, mana bu o'zchi ekan aka bu. Bu mana uni bolasimi, qaysini bolasi? Ha, enasi aqda. Ha, yaxshi, uni ena bolani keyin ko'rsatib o'tkazamiz. Hozir novoschi bolasi ekan. Hali mashinacha bir kelish, ozgina kam bor deb endi ozgina pozni o'tib berasiz-da, magazin narxi nasi? 10 million kami bor. 10 million kam bor. Bolasi buni. Ha. Buni olamiz ham, bo'g'oz ekan bu katta ekan. Qanchada tug'adi mana shu olamiz? Buri atrofida tug'adi. Buroy atrofida tug'ib bo'ladi, ya'ni. Ne bo'lsa bir kun bunday. Shuning uchun akam juda yaxshi bir kelishtirib aytayaptilar deb o'yladim endi umuman. Kimdir ko'rib, bu qimmat, kimdir ko'rib, arzon deyishingiz mumkin. Endi kimlargadir ma'qul kelib qolsa-da, do'stlar. Mobodanda ma'qul keladigan bo'lsa, uni xabarlashaverasizlar. Uchinchisiga tug'adi bu molimiz. Uchinchisini tug'adi. Uchinchisini. Bunaqasi necha pul ola o'rtacha molimiz? Bu 7-8 million orasida. Ha, bo'ladi, tushunarli. Oladiganlar bemalol murojaat qilaverar ekansizlar. Har doim mana shunday 10 ta oshiq mollari doim bo'lar ekan. Bo'g'oz, ena bola, bitta ikkita har xildan bor ekan. Ya, assalomu alaykum, assalomu alaykum. O'zimizni qadrli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan men Islom Jurayev va siz YouTube'dagi YouTube'imiz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun sizlarga mana foydali bo'lgan videolardan yana bittasi. Hozir bu yerda molxonaga keldik, mollar sotilar ekan. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, bir ma'lumot beramiz va molxona haqida tanishtirib, ularni qanday boqiladi, nima qilinyapti, ko'rsatib bir aytib beramiz. U yoqda ham mollar bor, u yoqda ham davom etgan. Molxona o'rtasidan bo'lingan ekan. Buni sababiki har xil vaziyat bo'lib qolishi mumkin. Endi bizda yangi mollar keladi, ketadi. Karantin degan narsa bo'ladi-yu, deyishapti. O'shanday ajratib bir mobodonda bir joyda bir aybi bo'lsa, yo'qligi bo'lsa, boshqa mollarga yuqmasligi uchun ikkita qilib ataylab bo'lingan ekan. Men keyin yangi qurganmisiz deb so'rasam, yo'q, bo'lingan deyishdi. Hozir endi bu molxonani qurilishini gapirib bir ko'rsatib bersak, bu mollar bilan tanishtirib. Mana bu oldi tarafdagi yurish yo'lagi. Molxona hozir qandaydir mana tarafda stoykasi yo'qligi uchunmi, haqiqatan yurish udobni ko'rinyapti menga. Hozir men bu tarafga birinchi marta o'tishim, shuna o'tishimga ko'ryapmanki, bu yerda bir narsani ko'tarib yurish, harakatlanish oson, ya'ni o'shani sezdim men. Hozir shunday mana tarafga o'tishim bilan o'shani sezdim. Stoykalarni bu yoqdan berishgan, buni mana pastroq qilishgan, narigi tarafi balandroq ekan. Oxirimizni betondan quyib chiqishgan ekan. Hozir mana yerda necha o'zi mana yo'lak? Yo'lakmi? Ha, 1.20. 1.20 yo'lak. Oxiri necha bu? 40mi, 50mi? Oxiri ichi 50. Ichi 50. Manolari 10 dan oshiqmi? 20. Bo'lishgan 15lik, 15. 15 ekan, ha, 15 dan quyib chiqilgan, ichi 50, ya'ni 80 bu yog'i 2 metr, qarochi, yo'lak bilan oxirga 2 metr ketar ekan. U yog'i oyog'i tagi g'ish bosishgan molda 8 qatorli g'ish. O'shanda nech metr bo'ladi molda o'zini haligisi? 220 yoshda qatrafida bo'ladi. 220 da xotirjam mol harakat qilaveradi. Yeni polnost rostga 6 metr bo'lsa normalni bo'ladi shunda. Ha, 6 metr. Ha, ya'ni u yog'iga keyin ya'ni bu devorlarni hisobi ham qo'shilyaptimi uni? Ichki qismi 6 metr bo'lganda qolganda shunda keng bo'lligi normalni holat qiladi. Ha, ha, 2 metr bu yog'iga, 4 metr u yog'iga. O'shanda keyin 220 u yog'iga. Undan yana ham kengaytirish mumkin-da, uni sal kengroq bo'lsa yurgani ham arava parar. Bo'ladi. Ha, tushunarli. Ashunaqa taraflari ham bor ekan. Endi bu yog'ini ham buni ko'rsataylikda narigi taraflarda. Hozir keyin mollarimiz bilan tanishtirib, bir ko'rsatib, bu tomonga to'kiladi-da, hashak. Ha, to'kilganiki, suv oyog'ini tagi to'kilmaydi. Ba to'kilsa, yana qaytarib o'ziga tushaveradi mana. Ha, ha, ha. Qaytarib qolinadi mana. Mollarimiz qora ekan. Hamma o'tlarda, hashaklarda yurgan. Buni pastligi sababi narigi tarafga nisbatan oldiga tortib yeydi-yu mol ko'proq. To'kilsa ham ehtiyot, bu yoqqa to'kiladi, ko'p bo'lsa oldi tarafga, narigi tarafga to'kilib, gunga aralashmas ekan.
Bu tagini quruqlab nimadir sepasiz ham shikilla ekan tagi. Nima ag'alik qilib bo'lmi sholinikidan? Ha, sholini qipig'idan sepib quruqlab turar ekansiz. Bu g'ozmonlar insonga yuqori yotish kerak-da. Ha, bu yerda hozir hammasi bo'g'oz. E manayda ena bolalari ham bor ekan. Ena bolamonlarimizdan ham bor ekan. Yotishibdi, dam olishib. Tagini nihoyatda quruq saqlab qarab turishar ekan. Xo'p, endi hozir sekin sizlarga o'tib-o'tib mollarning narxi bilan tanishtirib chiqaman. Uzoqchilarni qarang, yugurib yurishini. Qaysidir molimizni bolachasi ekan. Bu yerda mana qo'chqorlarni. Bu o'zingizga qiziqishga yemlash shekilli qo'chqorni, aka. Ha, qiz. Yermak. Bu qo'ylarni moshdi. Haligi to'pondan va bu yem toza. Ha, yem. Tagida qoladigani bo'ladi, kombayn yanchigandan keyin tagida qoladigan to'poni yemi. Men ashi. Qo'choqlar. Mashinaqa bilan yemlaysiz. Nima nima makka ham berasizmi? Mana kontinentdagi yem. Mana shu hammasi yem. Ha, mana makka bug'di. Nima? Ha, shipirga urug' ha bu. Bug'doy aralashgan ekan, makka aralashgan ekan. Ha, ha. Qo'ylar doim suv turar ekan paqirida mana. Endi qancha vaqt buni bordaqiga tashlaysiz aka vaqti? Hozir bular 3 oy bo'ldi, 3 oy yotdi ashyo. 3 oyda mana shunaqa bo'ldi. Nech pulga oluvdingiz? Endi hali qiziqishga nech pulga oluvdingiz? 3 oyda shunchalik bo'ldi. 1.5 milliondan olgansiz. Hozir 3 oy o'tgan bo'lsa, bu 2.5 millionga bor-da? 2.5 dan o'tadi. O'tadimi? Endi hozir kunda qo'chqorlar qimmat bo'lib ketdi. Hozir bu to'ybob bo'libdi-da rosa. To'ybob bo'lib qoldi. Dumbalari ham hali qilib. Endi hozir endi hali chamalash deganda etini ham shop berish kerak-da. Baribir yem yegan qo'y etli bo'ladi-da, vaznliroq bo'ladi. Shuning uchun bitta partiya kelgan ikkalasi ham. Chunki dumbalari ham katta, eti yaxshi bo'lsa qo'chqorlarimiz vaznim bo'ladi. Kilosiga aytaveradi-da. Hozir o'zi tagini sholini turadi. Ha, sholini qipig'i bilan. Mana buzoqcha ham turdilar mana issiq joyda yotib. Endi enahni emgani bo'laveradi qonni ochsa. Xo'p, buni endi bular narxini sekin tanishtirib boramiz. Xo'p, buni novosti ekan aka bu. Bu mana uni bolasimi, qaysini bolasi? Bu nar tomonda enasi. Ha, enasi aqda. Ha, yaxshi, uni ena bolani keyin ko'rsatib o'tkazamiz. Hozir novoscha bolasi ekan. Xo'p, tuqqanlari qaysi endi bayda hozir? Mana buni bolasi, uni ola, mana buni bolasi. O, qiziloq. Qora ola. Ha, qora ola. Novoschami, xunojimmi? Xunojim. Xunojim, ha? Nechi puli buni puli? Endi bir haliga mashincha bir kelishdi, ozgina kam bo'ldi. Endi ozgina pozni va o'tib berasiz-da, magazin narxi nasi? 10 million kami bor. 10 million kam bor. Bolasi buni. Ha. Buni olamiz ham bo'g'oz ekan bu katta ekan. Qanchada tug'adi mana shu olamiz? Buroy atrofida tug'adi. Buroy atrofida tug'ib bo'ladi, ya'ni 8 oy 8 oydan o'tib bo'lgan ekan. Bu tishini ishda ekan, ehtiyot yoshi qanaqa? 6ta. 3-chi, 2-chi tug'ishga. Ha, 2-chi tug'ishga bu. Qirg'iz bolasi. Ha, o'sha katta ekanda, endi haliga yuz ko'rinishi aka yoshga o'xshab turibdi, shunga aytgan. Mana o'zimizda mahalliy mollarimizdan. Bular bo'g'ozmi bu yer bular? Bo'g'oz. 8 oyga o'tgan bo'g'oz. 8 oyga o'tgan bo'g'oz. Nechi pul bo'ladi taxminan? Bu 6 million bilan 7 million o'rtasida. 6-7 million orasidagi bo'g'ozlar bular ham. Shunday. Bular qo'ng'ullardan. Ular Eston. Eston. Bu to'qol ekan-a bu Estonimiz, aka. To'qol bu ham. Bu ham bo'g'oz. Kichikroq. 8 oylik bo'g'oz. Xo'p, ichidan endi qaysi biri zo'r sut beradi deb aytasiz, aka? Endi masalan, hali bo'g'ozlarni ham tuqqandan keyin, ba'zi sizlar uncha bilsangiz, necha litr sutgacha sut beraveradi o'zimizning mana shu mahalliy mollarimiz. Endi bularni hammasi molning oxirida-da nimasi? Yeb ichishda, ba'zi. Yesa keyin beradi. Yaxshi bo'lsa beraveradi. Yashang. Qarashda gap. Mana ucha mana sigirimiz. Bu ham yaqin ekan-a? Bu ham 8 oyga o'tgan bo'g'oz. 8 oyga o'tgan bo'g'oz. Puli nechi pul? 2-chisiga tug'adi. Puli shu
6 milyon bilan 7 milyon o'rtasida bo'lgan. Bu ham 6 milyon 7 milyon o'rtasida tug'a degan. Gap yo'q. Bu ham bo'g'az. Bu ham bo'g'az, mayli, damini olar. Beyda hammasi bo'g'oz beyda. O bitta o'sha yana bola bor, ha? Ha, ikkita yana bola bor. Ha, ikki. Yo, bu tarafda bitta. Yo, yo, mana shu ikkalasi. Yo, ha, haligini bola, novoschani bola. Enasi qaysi? Mana buni. Mana. Targ'il, ha? Mana shu targ'ilmi? Nech pul endi bu, aka? Bolasi novoschi ekan. Bu hozir 7 million bilan 8 million o'rtasida bo'ladi. Nariga novoschi bolasi. Bolasi bilan 7 million bilan 8 million o'rtasida bo'ladi. Novoschi bolasi bilan bolachasi ko'rdilang, ikoylik bo'lib qolgan bir haligi ekan. Kattaroq ekan. Ha, bu yangi tuqqan. Bolasi novoschami? Novoschi. Nech pul bu yana bola aka? Bu shu ham 7 million bilan 8 million o'rtasida bo'layotgan. 7-8 million. Endi bir narsaga xafa bo'lmaysizlar, hozir aka mana 7 million bilan 8 million o'rtasida deb aytyaptilar. Hozirgi kunda narxda to'g'risiga ko'ryapsizlar. Bir kunday bo'lsa, bir kun bunday. Shuning uchun akamam juda yaxshi bir kelishtirib aytayaptilar deb o'yladim endi umuman. Kimdir ko'rib, bu qimmat, kimdir ko'rib, arzon deyishingiz mumkin. Endi kimlargadir ma'qul kelib qolsa-da, do'stlar. Mobodanda ma'qul keladigan bo'lsa, uni xabarlashaverasizlar. O'sha o'rtasida deganlarni endi hozir siz videoni bir oydan keyin ko'rsangiz, bir oydan keyin narxicha boshqacha bo'lib qolsa, aka siz boshqacha narx aytgandingiz-ku deyishingiz mumkin-da. Shuning uchun akam ham mana kelishtirib ayting desam, shu 1 million o'rtasida deb aytyaptilar. Yashang. Bu ham bo'g'oz olamiz ham, ha? Bo'g'oz. Bu necha oylik? Bu ham yaqin shekilla. Bir hafta og'ir. Chunki uje sut kelib qolibdi yilniga. Bir hafta. Nechinchisiga tug'adi bu bolamiz? 3-chisini tug'adi. 3-sini. Bunaqasi nechi pul ola o'rtacha ma'lumimiz? Bu ham shunaqa 7 milliondan o'tadi. 7 milliondan 8 million orasida. 7-8 million orasida. Ha, bo'ladi, tushunarli. Xo'p do'stlar, manzilimiz bizda Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Gulqishloq. Endi uchastkasi deyishyapti akamda, endi Gulqishloq shaharchasimi, shahri deymizmi? Shaharchaga maqomiga o'tgani o'zi. Yo, Gulqishloq. Xullas Gulqishloqda mo'jjal Axskentni oldi, ya'ni eski o'zimizda Boburiylar saltanatimi, podshohligimi o'shani oldida, o'sha saroy joylashgan yerda Axskentni oldi, daryoni bo'yida. Shuni tepaga chiqqaningizda Gulqishloq. Akamlar iltimos qilyaptilar, iloji boricha oladiganlar telefon qilsin. Namangan, Andijon, Farg'onadan ko'proq masalan, shu yaqin o'rtadan telefon qilsa ma'qul bo'lar edi. Uzoqlardan telefon qilib, agar bezovda qiladigan bo'lsa kerak emas deyshyapti. Oladiganlar bemalol murojaat qilar ekansizlar. Har doim mana shunday 10 ta oshiq mollari doim bo'lar ekan. Bo'g'oz, ena bola, bitta ikkita har xildan bor ekan mana. O'rtacha holdagi mollarimizdan pulimiz yetgancha olamiz deganlarga o'rtachalardan. Murojaat qilaverasizlar mana do'stlar. Mayli, endi nima deymiz? Sog' bo'ling, salomat bo'ling do'stlar. Hammalaringga kattadan katta rahmat. Shu joygacha ko'rgan bo'lsalaring, kattadan katta rahmat do'stlar. Kanalimizga obuna bo'ling. Obuna bo'lmaganlar va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, birinchilardan bu bizning videolarimizni ko'rib borasiz.